Shu yigit ko'zimga issiq ko'rinyapti, Ismoiljon. Kim deyapsiz? Qayerda ko'rgan ekanman? YouTube'da ko'rganmi? YouTube'da ko'rdimmi shu bolani? Bahor ayyomi Yo'q, nima deb qo'yadi? Yapon deb qo'yadi. Yapon emas, oyog'i qarang bu Yapon Bahodir yalan. Yalan Xitoy ekan. Xitoy ekan, yalag'a. Yapon, yalan. Yapon de. Yapon degani Japon degani shumi? Japon. Mana bu chap tomondagi Anjonsoy bo'ladi. Alo. Ha. Bu suv Andijonga boradi. Shuning uchun Andijonsoy deyiladi. Bu tomonimizda mana hozir o'tamiz. Sharxonsoy. Shu mana shu balonga o'tib olsa Bahodirjon bepul olib borib keladi Sharxonga. Bepul olib borib. Yuring. Mashina ketaveradi. Yuring, yuring mana. Ikkovlar sop qo'ylar deb turmasin nega? Qay yuringlar bu yerda. Hozir ko'ramiz. Ey yalang'ani yo'q Maksu. Oldim, oldim. Meni gapimdan olish kerak edi. Mana hozir mana. Mana Bu joylar mana nima ekan kesib tashlarsiz. aka o'zimiz uchun qoladi bu. YouTube uchun emas u. Mana kelyapmiz mana. Tashlab qo'yasizlar keyin. Andijonsoy deganimiz mana shu bo'ladi mana. Sharxonsoy deganimiz. Mana. Mana bu. Dahshat shu yerda. Ola suv ham bor. Mana buni yaqsak ko'rinadi mana. Ola suv ham bor bo'ladi. Bugun suv ozroq ekan. Mana endi suv ham bor ko'rinadi. Lekin mana. Bu masjid ko'rinadi, yoncha ekan. Ha, masjid.